Assalomu alaykum. Bugungi kun tafsilotlari YouTube'ning Davr 24 kanalida. Dastavval bugungi dasturimizning qisqacha tafsilotlari bilan tanishing. Xushxabar, 22-avgustdan shaharlararo elektropoyezdlar qatnovi ham yo'lga qo'yiladi. O'zbekiston xalq shoiri og'ir jidolikka uchradi. Rasman UzAuto Motors avtomobillar narxini arzonlashtiradi. Xitoylik shifokorlar O'zbekistonga keldi. Xushxabar, O'zbekistonda qancha odam emlanishi aytildi. Soqqani qil, soqqani. Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari pora bilan qo'lga tushdi. Tixanovskaya Yevropa kattalarini Lukashenkoning g'alabasini tan olmaslikka chaqirdi. Endi esa shu va boshqa xabarlar dasturimiz davomida. Xushxabar, 22-avgustdan shaharlararo elektropoyezdlar qatnovi ham yo'lga qo'yiladi. Joriy yilning 22-avgust sanasidan boshlab shaharlararo elektropoyezdlar qatnovi yo'lga qo'yiladi. Bu haqda Transport vazirligi aytib berdi. 22 avgustdan qayta tiklangan elektropoyezdlar qatnovi 64-40 sonli Xojikent O'zbekiston, 64-42 sonli Xojikent Toshkent, 64-29 Toshkent Xojikent, 64-30 Xojikent Toshkent, 64-35 Toshkent Xojikent, 64-36 Toshkent Xojikent, 64-18 Toshkent Sirdaryo. Avvalroq 20 avgustdan boshlab O'zbekistonda vaqtli yo'nalishlarda qatnovchi bir qator yo'lovchi poyezdlar qatnovi qayta tiklanishi haqida xabar bergan edik. Rasman UzAuto Motors avtomobillar narxini arzonlashtiradi. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi tomonidan UzAuto Motors AJ'da raqobat to'g'risidagi qonun talablari buzilishi bo'yicha qo'zg'atilgan ishning davomi bugun ko'rib chiqildi. Qo'mitaning maxsus komissiyasi tomonidan o'tkazilgan tekshiruvlar kompaniya avtomobil narxlarini asossiz oshirganini tasdiqladi. Unga ko'ra, avtomobillar narxlari 3 million so'mdan 19 million so'mgacha asossiz oshirilgani aniqlandi. Shunga ko'ra, komissiya UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyatiga bugundan boshlab narxlarni asossiz oshirilgan qismini bekor qilib, avtomobillarni kamaytirilgan narxlarda sotish bo'yicha ko'rsatma berdi. Shuningdek, mart oyidan buyon, ya'ni yangi asossiz oshirilgan narxlarda avtomobillarni sotib olgan mijozlar bilan qayta hisob-kitob qilish topshirig'i berildi. Xushxabar, O'zbekistonda qancha odam emlanishi aytildi. Ijtimoiy tarmoqlarda O'zbekistonda sentyabr oyidan gripp va pnemoniyaga qarshi emlash boshlanishi haqida xabarlar tarqaldi. Ushbu vaksina kimlarga va qachon emlanishini bilish maqsadida Qalampir o'z sanitariya va epidemiologiya xizmati bosh mutaxassisi Dilorom Tursunova bilan bog'landi. Uning so'zlariga ko'ra, ushbu vaksina bilan fuqarolarni emlash sentyabr oyidan boshlanadi. Hozirda ushbu vaksinani olib kelish bo'yicha tenderda yutgan kompaniya import ishlari bilan shug'ullanmoqda. Bu vaksina avgust oyining oxiri va sentyabr oyining boshlarida olib kelinadi va noyabr oxirigacha aholi emlanadi. Mazkur vaksina bilan emlanadigan bemorlarning ro'yxati Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan shakllantiriladi. Emlash ishlari to'liq bepul amalga oshiriladi, dedi Dilorom Tursunova. Mutaxassisning so'zlariga ko'ra, ushbu vaksina olib kelingandan so'ng birinchi navbatda surunkali kasalligi bor bemorlar, 60 yoshdan oshgan bemorlar, ijtimoiy himoyaga muhtoj, mehribonlik uyi va tarbiyalanuvchilari, qariyalar uyida yashovchilar bepul tarzda emlanadi. Vaksina bilan emlangan bemorlarning organizmida gripp virusiga qarshi immunitet paydo bo'ladi. Ushbu vaksina bilan emlangan organizmda gripp va koronavirus kasalligi yengil darajada o'tadi. Ma'lum qilinishicha, gripp virusiga qarshi vaksina 800 ming dozada olib kelinishi kutilmoqda. Emlanish istagida bo'lgan fuqarolar esa xususiy klinikalarga murojaat qilishlari mumkin. O'zbekiston xalq shoiri og'ir jidolikka uchradi. O'zbekiston xalq shoiri Mahmud Toirning rafiqasi vafot etdi. Bu haqda Toshkent shahri hokimligi xabar berdi. O'zbekiston xalq shoiri Oliy Majlis Senati a'zosi, yozuvchilar uyushmasi Toshkent viloyati bo'limi rahbari Mahmud Toirga umr yo'ldoshi Gulchehra vafoti munosabati bilan Toshkent viloyati hokimligi jamoasi chuqur ta'ziya izhor etadi. Alloh taolo taborak onaxonimizni o'zining komil rahmatiga, cheksiz mag'firatiga olsin. Qabrlarni munavvar aylab, oxiratlarini obod qilsin. Alloh taolo barcha yaqinlariga chiroyli sabr berib, bu musibatlarga aqtu mukofotlar ato etsin. Soqqani qil, soqqani. Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari pora bilan qo'lga tushdi. Ma'lum qilinishicha, huquqni muhofaza qiluvchi idoralar hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida tuman ichki ishlar bo'limi rahbari o'rinbosari 5000 AQSh dollari miqdorida pora olayotganida ushlangan. Ma'lumotga ko'ra, ayni vaqtda Davlat xavfsizlik xizmati va Bosh prokuraturaning iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash departamenti xodimlari Bekobod tuman ichki ishlar boshqarmasida bo'lib turibdi. Hamkorlikda o'tkazilgan tadbirda tuman ichki ishlar boshqarmasi o'rinbosari pora olayotganida qo'lga tushgan. U fuqaroga Jinoyat kodeksining 105-moddasi qasddan badanga o'rtacha og'ir yetkazish bilan ochilgan jinoyat ishi bo'yicha yordam berish uchun uning akasidan pora talab qilgan. 5000 AQSh dollari olayotganda ushlangan. Tixanovskaya Yevropa kattalarini Lukashenkoning g'alabasini tan olmaslikka chaqirdi.
Беларуси президентлигиге собак номзод Светлана Тихановская Европа рахбарлигидан 9 август куна мамлекета болып өткен президент сайлаулары нәтижелерні тан олмасликни сорады. Сызны соқта сайлау нәтижелерні қабул қылмаслике чақырыман, дейді YouTube-та жолештірілген видео мұрадетіді. Мұрадет ингіліс тілді қылынген. Мамлекетті тинч юл білін хакимет алмашын олге ярдан беріш үчін, мен Беларус Милли Муафиқлаштырыш кенгешіні тузыш ташаббусыны илгері сүрдім. Бу есе хакимиятын тинч юл білін қолге алыш жарияны башқарады, дейі қошымчы қылды о. Тихановскаяның сөзлерге көрі кенгеш дархол халқарау назарат астыда яңге, адалатли ва демократик президентлік сайлауларыны өткізішке кіршеді. Шыныңдек о Европа мамлекетлер рахбар халықаро құқ принциплерге, Беларус суверенитеті ва Беларус халқының таллуге хормат көрсатшыке чақырды. Тихановская хозырда Литвада. Оның мұрадеті бүгін 19 август күні видеоконференция шәкледі болып өтадыген Беларустаге вазиет бойынша елінің фавқулатты саммиті арафасыда елан қылынды. Кеч 18 август күні Беларус Милли Муафиқлаштырыш кенгеші түзілді. О, 70 мұхалифат вәкерлерден ибарат. Кенгешінің мақсады республикада хакимиятның тинч юл білән қолге алынышыге көмәкләшіштір. Беларус президенті Александр Лукашенко мұхалифат Муафиқлаштырыш кенгешінің түзілішіні хакимиятның егелі болышке ұрыныш деп атады. Қытайлық шифакарлар Өзбекистанға келді. Xitoyning Tsiansi an'anaviy Xitoy tabobati universiteti shifokorlar va mutaxassislaridan iborat navbatdagi guruh O'zbekiston tibbiyot xodimlari bilan COVID-19 pandemiyasiga oid ma'lumotlar bilan o'rtoqlashish, hamkorlikda kasallikning tarqalishining oldini olish, nazorat qilish va uni davolash ishlariga ko'maklashish uchun Toshkentga yetib keldi. Bu haqda Dunyo xabar bermoqda. Qayd etilishicha, mazkur amaliy tashrif ikki davlat rahbarlarining COVID-19 ga qarshi kurash yuzasidan o'zaro hamkorlik bo'yicha kelishuv doirasida mamlakatimizning Pekindagi elchixonasi tomonidan Baizun Yiling Farm Group farmatsevtika kompaniyasi bilan birgalikda tashkil etilgan. Xitoy tabobati vakillari safari davomida O'zbekistondagi tibbiy muassasalarda COVID-19 pandemiyasiga qarshi kurash, ushbu yuqumli kasallik profilaktikasi, uni nazorat qilish va davolash borasidagi mahalliy shifokorlarga yordam beradi. Shuningdek, Toshkentda ochilgan O'zbekiston-Xitoy an'anaviy tabobat markazida bo'lib, turli kasallikka chalingan bemorlarga tibbiy xizmat ko'rsatishadi. Poytaxtdagi ushbu markaz zamonaviy sog'liqni saqlash tizimida an'anaviy Xitoy va O'zbekiston xalq tabobati usullaridan unumli foydalanish imkonini beradi. Diqqat, xushxabar. O'zbekistonda maktab va bog'chalar ochilishiga tayyorgarlik ko'rilmoqda. Koronavirusga qarshi kurash shtabi a'zosi Rustam Ikromov umumta'lim maktablari va maktabgacha ta'lim tashkilotlarining yaqin kunlarda ochilishi uchun tayyorgarlik ishlari ko'rilayotganini ma'lum qildi. Unga ko'ra, mazkur muassasalar qayta ochilgandan so'ng amal qilinishi zarur bo'lgan sanitar me'yorlar ishlab chiqilmoqda. Maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlarini o'z farzandlarimiz ta'lim olishadi. Bu masalada e'tibor berish kerak bo'lgan jihatlar ko'p. Ishlab chiqilayotgan tadbirlar shunchaki hisobot uchun emas, balki farzandlarimizni ijtimoiy hayotga tezroq qaytarish, karantin sharoitida ularning ruhiyatida kuzatilgan o'zgarishlarni bartaraf qilish, ular qatnaydigan muassasalarda koronavirus tarqalishiga imkon qadar to'sqinlik qilishga qaratilgan choralar belgilanishi lozim. Ayni kunlarda Maktabgacha ta'lim vazirligi va Xalq ta'limi vazirligi bilan hamkorlikda ta'lim muassasalarida amal qiluvchi sanitariya me'yorlari ishlab chiqilmoqda. Mazkur me'yorlar Adliya vazirligi tomonidan huquqiy ekspertizadan o'tkaziladi hamda barcha tomonidan bajarilishi birdek majburiyligi belgilab qo'yiladi. Shundan keyin Maktabgacha ta'lim tashkilotlari va umumta'lim maktablariga faoliyatini boshlash uchun ruxsat beriladi, dedi shtab a'zosi AUKA'dagi bosh brifingda. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz mana shulardan iborat edi. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bizni kuzatishda davom eting. Bugunchi sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz mana shulardan iborat edi. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bizni kuzatishda davom eting.